بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Bismillahirrahmanirrahim. İbnül Cevzi rahmetullahın Telbis-i İblis namlı kitaplarından Fi Telbis-i İblis alel vulati ve salatin Şeytanın başlık ve sultanları kılıydıgın nayrenleri hakkıda. Muallif etediler ki Şeytan bularga hem kub yollardan nayren kıygen. Bu yurda hazır şunun ummahatlarını zikir kılamız. Ummahat degeni asasilerini degen. Çünkü bu zamanlar utken sarı yengelen uğraydıgın mesele de Zamonlar o'tgan sari, masalan, insonlar rivojlanganidek, ularda ongi fahmi, yo'li ham rivojlanib boradi. Shuning uchun ehtimol bu kishi o'zlarining zamonlaridagi narsalarda zikr qilsalar, ehtimol hozirgi zamondagi boshliqlarga tushmay qolishi ham mumkin. Shuning uchun aytayaptiki, bu kishi biz ummahotlarda zikr qilamiz. Ummahot degani nima? Asosiy shu qaytadigan o'rinlarini. Shundan kelib chiqadi, hamma insonlarga qiladigan bir nayrang eshiklari. Birinchi vajih, ularga shayton shunday ko'rsatadiki, Allah Azze ve Celle sizlere de yaxshi ko'radi deydi. Haqiqatda mesela o'zini musulmon sanagan hozir kundagi yuzdagi hamma boshliqlar, Arab boshliqlari bo'ladimi, o'zimizdagi boshliqlar bo'ladimi, Allah ularni yaxshi ko'radi deb o'ylaydi. Alloh bizni yaxshi ko'radi, chunki ularga atrofidagi muftilar, atrofidagi domlalar, imomlar mana shunaqa tuyg'u berib qo'yadi. Masalan, Misrni mana qarasak, armiyasi mutlaqo o'zini tavhid ahliman deb o'ylaydi. Haqiqatda eng to'g'ri dindagi insonlar biz deb o'ylaydi. Shuning uchun bular o'lsa shahodatga erishaman deb urushadi. Nega? Chunki mana shu yerda mufti turib olgan fatvo beryapti. Jundu Misr xayru ajnadil ard deyapti. Mavzu hadisda aytib beryapti ularga. Misrning askarlari yer yuzidagi eng yaxshi askarlarimish. Hadis deb gapirishadi, mavzu to'qima narsa bu. Bu mavzu to'qima narsa bu. Mana shu odamlar sabab bo'ladiki, bular o'zlarini biz eng yaxshi odamlarimiz deb o'ylaydi. Yoki shayton masalan ularga shunaqangi ilhomlar keltiradi. Sizlar go'yoki tavhid qilmaysizlar. Yoki masalan, hozirgi kunda Saudiyani armiyasiga qarasak, Saudiyani boshliqlari bo'ladimi, armiya bo'ladimi? Ularga mana shiyaga urushganda shunaqangi halollar berishyapti, bu shiyaga urushlikdi. Mana shu Yamanda urushyaptimi yoki Iron masalan hozir Saudiyaga qarshi bo'lib qolganda, bularda kofirlar ekanligini isbotlab muftilar ularga shuni yoqlab beryapti. Sizlar haq ustasizlar, to'g'ri yo'l ustasizlar deb. Ana endi mana shuni oqibatda ular Alloh bizni yaxshi ko'rar ekan deb o'ylaydi. Hamma balo mana shundan boshlanadi. Alloh ularni yaxshi ko'radi. Masalan, Xodimul Haromayn deb qo'yganini qarang, Saudiya podshohini. Qanaqa ism bu? Xodimul Haromayn deydi. Meni Alloh yaxshi ko'radi deb o'ylaydi unaqa degan odam. Nima degan Xodimul Haromayn degan? Makka bilan Madinani xizmatchisi deydi. Shunaqa deb sifatlaydi. Amunaqa degandan keyin Makka bilan Madinani xizmatini qilib yuribman men. Alloh meni yaxshi ko'radi deb o'ylaydi. Xuddiki masalan o'tgan zamonda mushriklar ham shunaqa degan. Biz Ka'bani himoyachisi bo'lsak, Ka'bani hojilarni sug'oruvchisi bo'lsak, Ka'bani supuruvchi bo'lsak, Ka'bani zinatlovchi bo'lsak, Makkani obod qiluvchi bo'lsak, shunga qaramasdan biz kofir bo'lamizmi degan. Shunga qaramasdan Alloh bizga tushurmasdan mana o'g'a payg'ambarlikni tushiramiz degan. Yoki yahudlar ham aynan shu uchun kofir bo'lgan. Yahudlar ham shunaqa degan. Biz shuncha yildan beri ahli kitob bo'lib yurgan odam bo'lsak, shuncha yildan beri din tarqatib yurgan odam bo'lsak, bizga kitob tushirmasdan, oxirgi payg'ambarlikni bizdan chiqarmasdan, qarang qasang'i bir dashlarda qo'y boqib yurgan odamdan payg'ambar chiqaramiz degan. Bu da'vo hozir ham davom etyapti odamlardan. Bir odam bir yangi bir dinni bir yo'qolgan qismini odamlarga o'rgatib chiqsa, yangilik olib chiqmaydi. Dini bir yangi yo'qolgan qismini odamlarga tanitib chiqsa, 10 yildan beri men yuribman, 10 yildan beri mana yuribdi, 30 yildan beri shu yuribdi, shu bilmasdan endi kecha chiqqan mana bilamiz deydi. Xuddi shu da'vo o'sha da'vo. Yoki jihod sohasida ham xuddi shunday. 40 yildan beri mana mana jihod qilib yuribdi deydi. Endi kecha chiqqan jihod qilgan to'g'ri yo'lda bo'lamiz deydi. Bu o'sha jaholona da'volar hammasi. Chunki aslida aksi bo'ladi shariatda. Bir inson bir narsada uzoq davom etsa aldanib qolishi unga osonroq bo'ladi. Alloh taolo buni o'tgan ummatlar haqida aytgan. Fatola alayhimul amad faqosat qulubuhum degan. O'tgan ummatlarni qarang nima deyapti? Ularga zamon o'tishi sabab qalblari qotib ketdi degan. Mana shunaqa bo'ladi. Bir odam 40 yil ilmni ichida yurib, gohida qalbi qotib ketadi. Unga o'lim xuddiki bu ovqating suv ichishdek narsa bo'lib qolganda unga mas'uliyat emas. Xuddi shunday jihat ham unga.
40 yil jihod ichida yuradi, go'yoki o'zimni katta darajaga yetdim deb o'yladi, yer bilan bitta bo'lgan bo'ladi. Nima uchun? Chunki u odamga o'sha bir qimmati yo'qolgan uni. Uni o'sha qadriyati yo'qolgan bo'ladi. Ana shu narsa o'sha sultonlarga ham xuddi shunaqa bo'ladi. Ularga ko'rsatadiki, sizlarni Alloh yaxshi ko'radi deydi. Nega desa, alomati nima desa, agar sizlarni yaxshi ko'rmaganda sizlarga sultonlikni vali qilib bermagan bo'lardi deydi. Qara, sening senga deydi butun podshohlikni berib qo'yibdi deydi. Musulmonlar ustidan seni podshoh qilib qo'yibdi deydi. Va agar Alloh sizlarni yaxshi ko'rmaganda bandalaridan sizlarni noyib qilmasdi deydi. Haqiqatda mana podshohlar yer yuzidagi noyiblarda go'yoki bular. Masalan, ya'ni insonlarni boshqarish uchun Alloh taolo qo'yib qo'ygan insonlarda bular, podshohlar. Ular aytadiki, seni Alloh noyib qilib qo'yibdimi? Go'yoki sen kerak bo'lsa payg'ambar deysan deydi. Devorda ham masalan, As-Sisi afzal minan nabiy degan odamlar chiqdi, na'uzu billah. O'sha mana hozirgi Misr hokimini payg'ambardan afzal degan odamlar chiqdi. Nega? Chunki shuni sen boshqaryapsan, payg'ambar boshqargandek demoqchi-da. Ana shu da'volar hammasi ularga o'zini bir yaxshi inson deb ko'rsatib qo'yadi. Bu nayrangni ochishlikni yo'li shuki deyapti. Ular haqiqatda yer yuzida Allohdan o'rin bosar bo'lsa, ham haqiqatda Allohning shariatini hukm qilsin, mana keyin aytsin. Haqiqatda Alloh nima dedi oyatda? Inni ja'ilun fil ardi xalifa dedi. Men yer yuzida xalifa qilaman dedi. Ana shu xalifaning ma'nosi yahlufu ba'duhum waro'a ba'z degani. Ular bir-biridan keyin qolib bir-biridan yer yuzida o'rinbosar bo'lib boshqaruvni qiladilar degani. Agar Allohning shariat bilan boshqarsa, haqiqatda Alloh uni yer yuzida noyib qilgan bo'ladi. Yer yuzida Alloh uni o'rinbosar qilgan bo'ladi. Va yattabi'u maradi Allohning roziligiga ergashsin deydi. Fahina idin yuhibbuhum li ta'atihi. Shunda Alloh ularni yaxshi ko'radi Allohga itoat qilganligi uchun. Boshliqligi uchun emas unda ham. Allohga itoat qilganligi uchun. O'shanda kerak bo'lsa, o'shani darajasi bilan bir quy boqib yurgan odam darajasi ham Alloh huzurida bir xil bo'lishi mumkin. Yoki quy boqib yurgan darajasi afzal bo'lishi mumkin. Chunki Alloh huzuridagi afzaliyat nima bilan? Inna akramakum indallohi atqakum. Alloh huzurida eng karamlilaring taqvodorlaring degan. Bu boshliqlik bilan emas, boshqaruv bilan emas ya'ni. Amma suratul mulk va saltana fainnahu qad a'toha xalqan mimman yabghaduhum. Bu moliklik va sultonlikda esa suratini Alloh taolo o'zi yomon ko'rgan kishilarga ham bergan. Fir'aunga mana berib qo'ymadimi? Alaysali mulku Misr deb gapirgan. Shu butun Misrni podshohligi menga emasmi? Qarang, Fir'aunni ham tug'yonga ketkizgan narsa shu bo'lgan. Ya'ni butun Misrni podshohligi menga bo'lsa va hadihil anharu tajri min tahti degan. Anhorlar tagimdan oqib turgan bo'lsa degan. Qanday men adashgan bo'laman deganda. Anhorlar tagimdan oqib yuribdi. Men butun Misr mulkini podshohi bo'lsam degan. Mana shu narsa uni aldab qo'ygan. Alloh yomon ko'rgan kishiga ham beraveradi. Dunyoni yozib tashlagan Alloh taolo ko'p odamlarga, ularga bir nazar ham solmaydigan odamlarga. Ya'ni o'zi Alloh bir nazari tushmagan odamlarga ham dunyoni yozib tashlagan deyapti. Yomon ko'rgan odamlarga dunyoni yozib tashlagan. Va shunda Alloh taolo o'zining bir avliyolari ustiga ularni ustun ham qilib qo'ygan. Kerak bo'lsa gohida-da. Masalan, ya'ni Fir'avnlar qancha musulmonlarni o'ldirdi-yu, aziyat berdi. Shunaqa qilib o'zining avliyolari ustiga gohida ustun ham qilib qo'yadi kerak bo'lsa. Solihlar ustiga ustun ham qilib qo'yadi. Ularni o'ldiradi ham kerak bo'lsa, deyapdi. Ularga qahram qiladi kerak bo'lsa, deyapdi. Imtihonda bo'l ekan. Imtihon tarzida. Fakana ma atohum alayhim la lahum. Lekin Alloh ularga bergan bu boylik va mulk hammasi ularda ziyoniga o'tib chiqadi oxirda, foydasiga emas. Ana shu Allohning so'zini tasdiqiki, voyam kuruna voyam kurulloh degan. Ular makr qiladilar, Alloh taolo ham makr qiladigan ana shu ma'no nazaridilar. Va dakhala zalika fi qawlihi ta'ala, mana bu Allohning so'zini tasdiqiga kiradiki, innaman numli lahum liyazdadu isma. Biz ularga beraveramiz deydi. Numli lahum degani. Dunyoda so'ragan narsasini, xohlagan narsasini beraveradi. Nega desa, gunohda yana ziyoda bo'lsin deb. Toki ya'ni jahannamni tubrog'iga kirsin deb ya'ni. Buni istidroj deyiladi. Istidroj deganda biz ma'nosini aytdik-ku mana baland joyga bir narvonni qo'yasiz. Odam ko'tarilaveradi, ko'tarilaveradi. Hech kim chiqmagan darajaga chiqdim deb mahliyo bo'lib bir pastga qarab kibr qilib turganda tagida narvonni olib qo'ysangiz nima bo'ladi? Yiqiladi, yaxshigina bo'lib yiqiladi. Ana shu istidroj deyiladi. Alloh taolo bersa, ana shu uchun beradi. Gohida ba'zi bandalarga ya'ni numli lahum liyazdadu isma degan. Yana gunohni tubiga ketishlari uchun biz ularga shunaqangi beramiz degan. Mana shu tomondan shayton ularga nayrang qiladi deb. Ikkinchisi, shayton ularga kelib aytadiki,
boshliqlik bir hibaga muhtoj deydi, qobiliyatga ya'ni. Aytadiki, uni shunaqangi tomondan keladiki, boshliq bo'lgansam, bu boshliqlikka nima kerak? Boshqarish uchun qobiliyat kerak. Boshliq qobiliyatga muhtoj deydi-da, keyin ilm talabidan, ulamolar bilan o'tirishlikdan kibr qiladigan qilib qo'yadi ularni. Senda o'zi tabiiy boshliqlikka qobiliyat bor deydi-da. Sen unaqa ilm o'qishing shart emas deydi. Ulamolardan maslahat so'rashing shart emas. Sen boshliqsan. Otang boshliq bo'lgan, senga shu qoningdan o'tgan shu meros senga. Sen yoki masalan 40 yildan beri yuribsan shuni ichida, sen boshliqsan deydi. Ko'p jamoatlarda ham aldab qo'yar shuna so'z misan. Bitta ilmli odam kelib, "Voy, menda xato qilyapsan" desa, aytayotgan gapi tayyor. Jihod haqida ichiga kirmagan odam gapirmasin deb oladi. Shu bilan qutulib oladi-da. Nega endi ichiga kirmagan odam gapirmaslik kerak ekan? Sen jihod ichida yurib, ilm ichiga to'liq kirmasingdan turib, ilm haqida gapiryapsan u. Nega endi ilm ichida yurgan odam jihod haqida gapirmaslik kerak? Endi bu odamlarda davosining botilligi shuki, aka kirib gapirsangiz ham baribir to'xtamaydi. Kirib gapirsangiz ham baribir o'zim bilgan qilib turaveradi. Bu shayton nayrangidan. Sen shuni ichida yuribsan, 40 yildan beri yuribsan, sen bilasan sen deydi. Boshqan gapiga qarama deydi. Ana shu bir senda qobiliyat bor deb uni aldab qo'yadi. Ular keyin ilm talabidan kibr qiladi, deyapdi. Yoki ulamolar majlisida o'tirishdan kibr qiladi, deyapdi. Keyin o'zini ra'yiga amal qilib yuraveradi. Shunaqa qilib adashtiradi hammani. Keyin dinni ham talofat yetkazadi va ma'lumotga ham talofat yetkazadi. Dinga ham talofat yetkazadi. Va ma'lumki, tabiat kimga aralashsa o'shani xislatidan o'g'irlaydi. Mana shu narsa ma'lum. Ya'ni inson tabiati shunaqa. Kimga aralashsangiz, o'shani xislatidan o'g'irlaysiz. At-tab'u sarroq dedi-ku. Tabiat o'g'ri bo'ladi. Endi podshoh odatda kimga aralashadi? O'ziga o'xshagan podshohga aralashib yuradimi? Ana shu uchun uni tabiatdan o'g'irlaydi. Shuning uchun hozir aytayapmizki, kofirni do'st tutgan podshoh musulmon bo'lib qolmaydi. Endi siz u yog'ini hamma hukmni yig'ishtirib tashlasangiz ham, ya'ni masalan kimni o'ziga kelib tortishadi, Alloh nozil qilgan bilan hukm qildi, qilmadi degan masalada ixtilof bor, go'r bor, yer bor, Ibn Abbos aytdi, Tovus aytdi, boshqa aytdi degan gaplarni olib keladi-da. Kim Alloh nozil qilgan bilan hukm qilsa, o'shalar kofirlar deb desangiz, mana shu tomondan keladi sizga. Bunda hammasi ham kofir bo'lavermaydi. Mayli uni qo'yding, tanazzulan. Mayli uni qo'yding. Sen aytganchalik ixtilof bo'lsin ham deng. Lekin kofirni do'st tutdimi, o'shandan tabiati o'g'irlamasdan qo'ymaydi. O'shani yo'lidan yuradi, o'shani nizomini qo'llaydi. Buni voqelik katta guvohi. Masalan, hamma davlatga qarang, mayda chuda davlatlarga hozir yoki Rum tomon bo'ladi yoki Rus tomon bo'ladi. Iloji yo'q. Shu bittasi taraf bo'lmasa bo'lmaydi. Mana bu o'shalarning tabiati o'g'irlayotganligidan. Aytayaptiki, tabiat insonlarda kimga aralashsa, ana shundan o'g'irlaydi, deyapdi. Agar dunyoni afzal ko'radigan, shariatni bilmaydigan odamlarga aralashsa, o'shalar tabiatdan, xislatdan o'g'irlab oladi. Podshohlar endi kimga aralashib yuradi? Bari dunyoparastlarga aralashib yuradi. Va shariatni yomon ko'radigan odamlarga aralashib yuradi. Masalan, ba'zilar hozir himoya qiladi ba'zi davlat boshliqlarini. Ha, bu o'zi yaxshi deydi. Uni atrofidagilar yomonda deydi. Bilavergingki, al-mar'u yu'rafu bi khalili. Kishi do'sti bilan taniladi deyilgan. Ana shu bilan hukm qilasan unga. Ha, bu o'zi yaxshi, atrofidagi deputatlar yomon. Ha, bu o'zi yaxshi, atrofidagi oqsaroydagilar yomon. Kishi o'sha atrofidagilar bilan taniladi, o'zi bilan emas. Agar senga o'zi yaxshi odam bo'lib ko'rinadigan bo'lsa, bilginki, bu munofiq degani. Bu odam munofiq degani. Ana shu senga yaxshi bo'lib ko'rinadi-da, u yerda esa o'zini oshnalari bilan yuradi. Tasdiqi Allohning so'zida. Iza laqul ladina amanu qalu amanna. Iymon keltirganlar yo'qsa iymon keltirdik deydi. Va iza khalu ila shayatinihim, shaytonlari bilan xilvatda qolib ketsa, inna ma'akum deydi. Biz sizlar bilanmiz deydi. Xuddi shu da'vo bo'ladi. Hozirgi podshohlarda xuddi shu da'vo bo'ladi. Shuning uchun endi siz odamlarni aldamang. Siyosiy taktika edi. Bu boshqaruvni kuchli qilyapti, boshqa qilyapti degan gaplar hammasi botil gaplar, ya'ni. Ana shunda ularni xislatlaridan o'g'irlaydi, deyapdi. Atrofdagi to'la johillar wala yara ma yuqawimuha wala ma yazjuruhu anha va zalika sababul halak. Endi bu odam o'sha atrofidagi oshnalarini tabiatidan o'g'irlayotgan yomon xulqlarga zid narsani ko'ra olmaydi ham va uni hayda olmaydi ham o'zidan, ana shu uning halokatining sababi bo'ladi. Ya'ni bu odam siz aytganchalik yaxshi odam bo'lsin ham deng. Endi uni atrofida 20 ta deputati uni bu tomonga qarab har kun gijijlab turibdi. Sen yo'q, shariat qo'yib turgan, shariat qo'yib turgan yoki boshqa hamma zulmga undab turibdi. Uni oldida bitta ahli ilm odam yo'q. Uni oldida bitta amr ma'ruf nahy munkar qiladigan xolis odam yo'q. Aytayaptiki, tabiati uni shunchalik kuchlimiki, iymoni dosh bera oladi.
shuncha atrofidagi kuchli zarbalarga uni iymoni shuncha kuchlimiki dosh beraveradi, uni oldida bitta hali ahli ilm bir nasihatga odam ham yo'q aslida. Aslida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni qarang. U kishiga vahiy tushib turardi, sahobalar oldida edi, hamma narsa u kishiga haq aniq edi. Shunga qaramasdan Alloh taolo Rasuliga nima dedi? Ba'zi holatlarda kofirlar kelib biz bilan bo'lgan bir kelishaylik, boshqa qilay degan gaplarni aytgan paytda Alloh taolo oyatni nozil qildi. Nima dedi? Walaula an sabbatnaka laqad kitta tarkana ilayhim shay'an qalila. Biz sizni ushlab turmaganimizda edi, sal bo'lsa o'shalarga moyil bo'lib qo'yardiz dedi. Alloh Rasulini ushlab qoptikan, demak qarang. Shuncha vosita bilan. Endi bu odamlarning oldida kim bor? Hech kim yo'q. Na ahli ilm bor, na mujohid bor. Gala kofirlar. U odamlar ushlarni qo'yib beradimi? Yoki shayton bor, havo nafsi bor. Bu hammasi zulmatun ba'duha fawqa ba'd. Ustma-ust ulardan oldida jamlangan zulmatlar bo'ladi. Ana shu ularning halokatiga sabab bo'ladi, deb. As-salis 3-dan. Annahu yukhawwifuhumul a'da'a. Bu ularga dushmanlardan qo'rqitadi. Ya'ni aytadiki, sen hozir siyosat qilishing kerak, dushmanlarni qara, atrofga qara, dushman ko'p. Hammasini o'zini yo'lga qo'yish kerak degan gaplarni qildiradi. Va keyin ularga qo'riqchilarni qattiqlashtirishlikni buyuradi. Podshohlarga. Qaraysizki, hali 1000 ta mashinada yuradi. Endi navzubillah, hozir kunda bir ahli ilmman degan odamlarga ham shu kasal tegyapti-da, o'lib ketmaysanmi undan ko'ra yurgin, xotirjam maza qilib, otsa otsin, otsa otsin. Odam o'zini dinni men ushlab turibman deb tushunmaslik kerak-da. Go'yoki shu men ketib qolsam din to'xtab qoladi. Yoki men ketib qolsam shu da'vat to'xtab qoladi. Alloh va'da bergan. Alloh bu dinni qoyim qilaman deb va'da bergan, hech kimga qaramaydi. Bu aslida nifoq alomati bo'ladi. Alloh taolo hali oyatda nima degan? Kanuhum xushubun musannada degan oyat tafsirida. Ular devorga suyab qo'yilgan yog'ochga o'xshaydi degandi. Katta bir ma'no bor-da shu oyat tafsirida. Devorga yog'ochni suyab qo'ysangiz, qarang, doim aytamiz shu ma'noni. Ko'rgan odam shu devorda yog'och suyab o'tiribdi deb o'ylaydi-da. Shunaqa tuyuladi, to'g'rimi? Bir devorga yog'och tirab qo'ysangiz, shu devor go'yoki yiqilar ekan, shu suyab turibdi mana yog'och tuyuladi. Alloh munofiqlarni ana shu yog'ochga o'xshatgan. Go'yoki islomni men suyab o'tiribman deydi. Shu men yo'qolsam yiqilib ketadi deydi-da. Aslida u devorga suyanib olgan o'zi. Islomga o'zini tashab, o'zini ko'rsatib qo'ygan odamlarga u. Ana shu ma'no bor. Islom hech qachon odamga muhtoj bo'lmaydi. Shuning uchun Alloh taolo rasuliga aytgan: "Va qotil fi sabilillahi la tukallaf illa nafsak" degan. Alloh yo'lida jang qiling, siz faqat o'zingizga majbursiz degan. Qarang shu oyatni. Agar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam jang qilsa, bir o'zlari. Endi voqeligida sabablardan qarasak, qatl bo'lishlari tayin bo'ladimi? Endi voqelikka bunday sabablarga qarasak-da, tayin bo'ladi. Lekin shunda ham aytayaptiki, agar atrofingizda hech kim bo'lmasa ham bir o'zingizga mukallafsiz, deyapdi. Shuni tasdiqi mana Rasululloh aytganlar, qiyomatda bir ummat payg'ambarlar keladi, bir dona ham ergashgan odam bo'lmaydi degan. Mana shuni tasdiqda bu. Shuning uchun ana bu ahli ilmlarga ham yoki amirlarga ham mana shu narsa kirmaslik kerak. Sen endi dushmaning ko'payib ketdi, qo'rqchilarni qattiqlar endi degan gap keyin nimaga olib keladi? Odamlar ularga mazlum odamlar yeta olmaydi keyin. Masalan, boshliqsiz. Sizni oldingizga odamlar kelib, dardini aytish kerak. Mana Rasululloh taolaga ayol bormi, beva bormi, bola bormi, chaqa bormi, chol bormi kelib, hammasi dardini aytardi. Endi siz undaqa 1000 ta qo'rqchi qo'yib tashlasangiz yoki sizga savol berish uchun 1000 ta odam orqali kelinish kerak bo'lsa, qanday odamlar sizga dardi yetib boradi? Bu natijada odamlar ana shu yana johiliyat tuzumi boshlanadi. Ahli ilmga ham yetib bo'lmaydi yoki shar'iy amirga ham yetib bo'lmaydi. 1000 ta odam orqali borish kerak. Gap 1000 ta odam orqali borgandan keyin haqiqiy bo'lib bormaydi, buzilib boradi. Siz o'zidan eshitishingiz kerak, shu odam nima deyapti, dardini eshitishingiz kerak. Ana shunda odamlar isloh bo'ladi. Hamma baloning sababi ana shu. Odamlar johiliyatdan islomga chiqdik deydi, yana qarasangiz johiliyat tuzumida yurgan bo'ladi. Ularga mana ahli mazolim degani ana shu mazlumlar. Mazlumlar ularga yeta olmaydi keyin, deyapti. Hakiki haligi odam men boraman, mana o'zim ko'raman deydi, o'zicha uni borishligidan bir oy oldin tayyorgarlik boshlab, hammani og'zini yopilib, hamma yoqqa gullar ekilib, keyin boradi-da bu kishi qarab, keyin hamma joy yaxshi ekan mana deydi. Hamma joy zo'r ekan mana. Qaranglar, hamma joy gullab yashnab turibdi deydi. Wa yatawana man ju'ila bi sadadi raf'il mazolim. Haligi zulmlarni ketkizish o'rniga qo'yilgan odam esa u yengiltaylik, suskashlik qiladi, deyapdi. Siz bitta odam mas'ul qilib qo'yasizmi masalan? Sen mendan mas'ulsan mana shu ishlarda, sen qaraysan, menga yetkazasan zulmlarni deb qo'yasiz, u odam esa suskashlik qiladi. Qayg'urmaydi u. Sizga hamma narsani yetkazmaydi. Menga nima deydi u ham? O'sha javob bersin. Boshlig'imi deydi, o'z javob bersin deydi. Ha, qilsa hali nomiga oylik olish uchun qiladi, keyin o'shani ham qilmaydi ba'zilar. Vaqodaro va Abu Maryamul Azdi anin nabiy sallallohu alayhi vasallam qol. Abu Maryamul Azdi rivoyat qilgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan aytdilarki,
من والله الله شيئا من امر المسلمين فاحتجب دون حاجتهم وخلتهم وفقرهم احتجب الله عز وجل دون حاجته وخلته وفقره kimgaki Alloh taolo musulmonlar ishidan bir ishga uni boshliq qilib qo'ysa bu endi mahalla kommisiz imom masjidmisiz bir shaharni boshlig'imisiz qozimisiz muftimisiz podshohmisiz xalifamisiz kim bo'lsangiz ham Alloh sizni bir to'rt odamga bir boshliq qilib qo'ydi to'rt odamga ana shu paytda aytyaptiki musulmonlarni ishiga qanaqa ish bo'lsa ham Alloh bir insonni topshirib valiy qilib qo'ysa-da keyin shu musulmonlarni hojatini qo'yib berkin olsa yo'q u odam topilmaydi tilladan qimmat bo'lib ketgan yoki ularni kamchiligini xalladigani kamchilik ularni kamchiligini qo'yib berkin olsa yoki ularni faqirligini qo'yib berkin olsa qaramaydi hech narsasiga qaramaydi ana shunaqa bo'lsa Alloh azza va jalla uning hojati kamchiligi faqirligidan berkin oladi deganlar keyin o'zi buni o'zi oyog'iga chalishib yuraveradi o'zidan katta g'ami yo'q uni xalqni g'ami nari tursin u o'zini o'zida qololmayaptida qachon bo'lsa qachon bo'lsa qo'rqqan qachon bo'lsa pisingan qachon bo'lsa qochgan ana shunaqa qilib yuradi endi nima qilish kerak desa qo'lidan kelganini qilib odamlarga o'zini bag'ishlashlik kerak unda ish to'xtab qoladiku desa ish to'xtamaydi ana shunday deb o'ylagan odamni ishi to'xtaydi unda ish to'xtab qoladiku degan odamni ishi to'xtaydi ish to'xtamaydi allohni ishi davom etaveradi va robi to'rtinchisi أنهم يستعملون من لا يصلح ممن لا علم عنده ولا تقوى. Bu podshohlar gohida na bir ilmi bo'lmagan yoki bir taqvosi bo'lmagan odamlarni ishlarga qo'yishadi. Bir joyga bittasini qozi qilib qo'ygan, hech bo'lmasa bilmaydi. Bir joyga bittasini amir qilib qo'ygan, hech bo'lmasa bilmaydi, ilmi ham yo'q, taqvosi ham yo'q. Mana shunday odamlarni boshliq qilib qo'yadi, deyapti. Bu haligi qiyomatda alomatlaridan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytdilar-ku, "Idza usida al-amru ila ghayri ahlihi fantazi sa'a" deganlar. Agar ishlar o'zining ahlidan boshqaga topshirilib qo'yilsa, qiyomatni kutavergin deganlar. Keyin fayajtalibu du'a alayhim bizulmihin nas. Odamlarga zulm qilib, ularga duoibat qilishlikni keltirib chiqaradi bu. Ya'ni odamlar keyin duoibat qiladi uni. Odamlarga zulm qiladi, odamlar keyin uni boshlig'ini ham qo'yganini ham duoibat qiladi. Va ularga harom beradi. Bo'lmag'ur savdolar qilib yoki boshqa qilib harom bilan taomlantiradi. Va had vojib bo'lmagan odamlarga had urib yuradi. Shunaqangi qilding debdi bir xato yuzasidan. Va yazununa annahum yatakhallasuna minallohi azza va jalla mimma ja'aluhu fi unuqil vali. Ular esa shu boshliqning bo'ynida qilingan narsalardan Allohdan biz xalos bo'ldik endi deb o'ylab yurishadi. Ya'ni aytadiki, o'zlaricharigi boshliq amir bo'lgan odamlar o'zlaricha birgancha hukm qiladi-da. Kimga zulm qilgan, kimga haq bilan urgan, kim nohaq bilan urgan, biz buyurilganini qilyapmiz deydi-da. Gunoh bo'lsa tepaga deydi. Gunoh bo'lsa nima? Tepadagiga, xalifaga deydi, boshliqqa deydi. Mana bu odamlarda hozirda ko'pida shunaqa narsa bor. Masalan, milislarga kirib olgan. Biladi, tushunadi hamma narsani. Sizlarda ko'p deymiz-ku shuni. Nega milislar bo'lgansan desa, gunohi o'ziga men yordam bermoqchiman deydi. Yoki deputat bo'ladi, yoki qozi bo'ladi, gunohi o'ziga deydi. Yoki imom bo'ladi masalan ba'zilar. Ha gunohi o'ziga deydi. Gunohi senga o'ziga emas. Chunki u odam qilgani yo'q, sen qilyapsan. Mubashir kim shu yerda hozir? Mubashir degan aynan shuni qilayotgan odam. Sen. U buyruq beryapti, lekin aynan qilayotgan odam sensan. Seni qo'ling shu qonga belanib turibdi hozir shu yerda, ya'ni. U tepada turgan odam faqat buyruq qilyapti, xolos. Shuning uchun Alloh taolo oyatda Fir'avnni va junudini deb gapirgan doim. Fa'khunnahu junudahu fanabadnahum fil yam. Fir'avn ham uni askarlarini ham oldikda dengizga uloqtirdik degan. Hammasi bittada chunki. Yoki qiyomatda ham yaqdumu qawmahu yawmal qiyamati fa'uradahum an-nar. Qiyomatda ham qavmini oldiga tushib olib keladi, ularni jahannamga tiqadi degan. Hammasi bir yo'la. Dunyoda boshliq bo'lib kelgandek, qiyomatda boshliq bo'lib kelib jahannamga tiqadi. Shuning uchun mana masalalarda ko'pchilik tushunmaydi shu narsani. Ko'p yoki rahim shafqatli qila, oddiy askarda deydi. Shu oddiy askar qilyapti hamma narsani. O'sha tepadagi tog'ot to'liga nega yetib olmayapti? Oddiy askar sabab mana shahmat o'yinini qarang, ana shu siyosat shahmat o'yini degani. Kim yuradi birinchi? Piyodalar yuradi, oddiy askar yuradi. U orqada o'tiradi u kishi, kursida. Shoh orqada o'tiradi. Ana shu oddiy askar yo'qolmasa shoh yo'qolmaydi. Mana bu o'sha siyosatdan olingan, o'sha o'yindan olingan narsa bu. Ha, qiyomatda ya'ni zaifi bormi, boshlig'i bormi, hammasi jahannamda bir-birini ma'lumot qilib yotadi. Biz zaif edik, sizlar qildinglar deb, ya'ni.
وَيَزُنُّونَ أَنَّهُمْ يَتَخَلَّسُونَ مِنَ اللّٰهِ Ular şunu dedi, öyleydi de, biz Allah'tan kutulup gitmemiz. Ne gelirse, başlığı da boynu da kılıp deydi. Başlığı da boynu da kıyamız da kutulup gitmemiz deydi. Hayhat de yaptı bunu kabul işliği. Çünkü zakatta mesela bir işleyen adam olsa, zakatta işleyen adam da genelde ki, Baytul Mal'a zakat yapıp geliyen adam. Eğer bir pasıkını zakat tarikatışke vali kılıp koysa, bitta pasıqqa berdi zakot tarqatdi. U nima qiladi u? Yeydi-da u. Pasıqni shuna qilib zakot tarqatishga vali qilib qo'ysa deyapti. Ular insonlarni zimmasiga ular zimdan xiyonat qilgan bo'ladi deyapti. Xonu zimdan. Ya'ni zimdan degani pinxona. Pinxona xiyonat qilgan bo'lishadi. Siz yemagan bo'lishingiz mumkin tepada turib boshliqman deb. Lekin noloyiq odamga topshirib shuni yedis hisob bo'ladi. Chunki bo'lmagan odamga topshirdingiz ya'ni. والخامس انه يحسن لهم العمل برايهم 5-inchisi shuki nayranglardan biri boshliqlarga o'zining ra'yi bilan amal qilishni go'zal qilib ko'rsatadi. Ana bu keyin haliga qonun chiqarishni bir chiroyli eshitib ko'rsatdi unga. Aqllilik, farosatlik yoki zamonga moslashishlik yoki siyosat degan gapda qilib ra'yi bilan hamma narsani chiqaraveradi. Uzish nojoiz bo'lgan narsalarni uzib yuradi, o'ldirish nojoiz bo'lgan odamlarni o'ldirib yuradi keyin. Siyosat deb deyapdi. Siyosat deb o'ldiraveradi. Odamlarga ko'rsatadiki, bu ish siyosat deydi. Bu ma'noni ostida shariat noqisliging deb yotadi unda. Ya'ni sen agar o'zing ra'ying bilan ish qilding, o'zing ra'ying bilan qonun chiqarding, bu degani nima degani? Shariat noqis ekan, men to'ldirayapman deganida. Shariat noqis ekan, men to'ldirayapman degani. Va keyin bu shariatni tamomiy qilish kerak ekan degan gapni chiqaradi. Biz shuni o'zimizni ra'yimiz bilan tamomiy qilyapmiz degan odam bo'lib qoladi bu deyapti. Shunaqangi boshliqlar-da. قانون چخاریت که آدم لر و هذا من اقبح التلبیس انا بو شیطان این کت قبه نیرنگیدن چونکه شریعت اوز الهی سیاست اوز سیاست کلمه سیده ده و نمه ده آلنگن اختلاف بار اصلا راجع قول شریعت ده آلنگن سیاست کلمه است راست اسلام حدیث دید کلر کانت بنو اسرائیل تسوسو همو الانبیا کلما حلک نبیون خلفه آخر Rasululloh aytganlarki, Bani Isroilni anbiyolar siyosatini qilardi deganlar. Hadis mana bu. Har qachon bir payg'ambar o'lsa, o'rniga boshqa payg'ambar keladi, o'sha siyosatni olib boradi, boshqaradi. Mana siz o'ylayapsizki, aytayapsizki, hozir siyosat bo'lmasa, hayot bo'lmaydi deydi. Shuni o'rganmasa ham hayot bo'lmaydi deydi. To'g'ri, lekin shu siyosat siz aqlingizga qoldimi? Mana Rasululloh aytayapti-ku, Bani Isroilda har qachon bitta payg'ambar o'lsa, Alloh ketidan bir payg'ambarni jo'natardi. Nima uchun? Odamlarni siyosatini qilsin, boshqarsin degan ma'noda. Endi Rasululloh ham aytdilarki, men oxirgi payg'ambarman, mendan keyin payg'ambar yo'q dedilar. Kim boshqaradi? Ahli ilm boshqaradi. Kitobun yahdi va sayfun yansur degan. Podshoh nima qiladi? O'sha ahli ilmga dastak bo'lib beradi. Podshohni qiladigan ishi shu bo'ladi. Endi agar ham podshoh ham ahli ilm bo'lsa, ham dastak bo'lsa qani u? Bu masalan Umar ibn Abdulazizga o'xshagan odam bo'ladi. U kishi o'zi mazhab boshi deyiladi. Umar ibn Abdulaziz Abu Hanifa, Malik, Shofiyga o'xshagan mazhab boshi. Shu bilan birga xalifa ham. Lekin unaqa bo'lishligi qiyin ko'p o'rinlarda. Aniga hadis ma'nosi ham shu al-ulama varasatul anbiya deganda. Ulamolar anbiyolar merosxo'ri deganda shu ma'no nazarda tutilgan. Va hada min aqbahi talbis bu eng katta nayrangdan deyapti. Chunki shariat o'zi ilohiy siyosat. Mumkin emas. Ilohiy siyosatda halal bo'lishligi. Ya'ni nuqson bo'lishligi. Ilohiy siyosatda nuqson bo'lishligi mumkin emas. Bu bilan bir mahluqni siyosatiga muhtoj bo'linishi mumkin emas. Alloh buni belgilab bergan. Ala ya'lamu man xalaq degan oyatning ma'nosi shu bo'ladi. O'zi yaratgan zot bilmaydimi? 1000 yildan keyinmi? 10000 yildan keyinmi? Nima bo'ladi? Nima qo'yadi? Nima bilan boshqarish kerak odamlarni? Hammasini biladi. Shuning uchun ham aslida Qur'onni qarasangiz, umum gapiradi doim. Qur'onni qarasangiz doim umumiy gapiriladi Qur'onda. Ya'ni asosiy ahkomlar umumiy gapiriladi. Mavdiy qilinsa bunaqa bo'ladi, mavdiy qilinsa bunaqa bo'ladi debdi. Hali qiyomatga qadar umumiy ahkom bo'lsin deb. Ana shu Qur'onni aslida qiyomatga qadar boqiligi uchun. Alloh taolo azza va jalla oyatda aytgan: "Ma farrotna fil kitobi min shay". Kitobda biror narsani e'tiborsiz qoldirmaganmiz, deyapdi. Aslida shay kalimasi nakra qarang, arab tilida. Nakra ism ma farrotna degan manfiy jumlada kelsa umumni bildiradi degandek-ku. An-nakratu fi siyaqin nafyi ta'ammu degan. Endi o'shanga agar min kalimasi kirsa, min shay deyapti. Bu tansisul umum deyiladi usul fiqh ilmida. Umumni yanada umumlashtirish degani. Ya'ni undan istisno bo'lmaydigan darajada umum degani. Masalan,
Ma min ilahin illalloh deysiz. Allohdan boshqa biror iloh yo'q degan. Ma min ilah deyapsiz masalan. Qarang, ma min ilahin deganda. Bu nima degani? Umumni ham umumi degani. Ya'ni bo'lishi mumkin emas darajada umumiy oyat bu. Hech boshqa bir iloh bo'lishi mumkin emas darajada degan. Ana bu ham xuddi shunday. Kitobda biz biror narsani tarix qilmaganmiz degani bo'lishi mumkin emas. Bitta ahkom ham chetda qolib ketgan bo'lishligi. Faqat Ali radhiyallohu anhu aytganlaridek, u kishidan so'ragan u, "Hal indakum min kitob" degan. Sizlarda bir yangicha kitob bormish, mana shiyalar aytadigandek, Qur'on bormish, Qur'ondan boshqa yana bitta kitob bormish deganda Ali radhiyallohu anhu aytganlarki, "Ma indana min kitob illa ma fi hadhihi as-sahifa wa rajulun yu'ta ilman fil Qur'an." Bizda hech qanaqa boshqa kitob yo'q deganlar. Mana bitta sahifamiz bor. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam u sahifaga zakotlarni yozib bergan bo'lganlar, diyalarni hukmini yozib bergan bo'lganlar. Shu bor bizda degan va kishida Qur'onda beriladigan fahm bor bizda degan. O'sha bilan ya'ni chiqarayotgan ahkomimizni chiqaraveramiz degan. Qur'onda berilgan fahm, shunchaki fahm emas, Qur'onda berilgan fahm. Bunda insonlar katta tafovutli bo'ladi. Ibn Abbos tushunchasida turjumadul Qur'on deyiladi-yu, Qur'onning tarjimoni degan. Faqat shundan olib beradigan fahm kerak ya'ni. وقال aytganlar ki la muaqqib li hukmi Allohning hukmini keyinidan ta'qib qiluvchi yo'q. Ya'ni mana hukm qilibdi ekan, mana bunday qilish kerak edi deyuvchi yo'q. Oyatni qaraylik, shunday demanglar demayapti Alloh taolo. Masalan, la tuaqqibu hukma Alloh demayapti. Allohning hukmini tanqid qilmanglar yoki shuni orqasidan tushmanglar demayapti, qaytarmayapti. Balki shariatda ikki narsa bor-da. Nahiy bor, nafiy bor. Hozir bu yerda nahiymi, nafiymi? Nafi. Ya'ni qaytargani yo'q, yo'q o'zi shu narsa deyapti. Bu deganligi borliqda mavjud emas o'zi unaqa narsa degani. Alloh hukm qo'ysa, keyin shuni kiyib olib, unaqa qilib izlashtiray degan. Unaqa narsa yo'q o'zi degani. Borliqda o'zi bo'lishi mumkin emas narsa degani. Arab tilida nafi nahidan kuchliroq bo'ladi. Ya'ni bir narsani yo'q deyilishligi shuni qilma degandan ko'ra quvvatliroq bo'ladi. Yo'qda o'zi chunki bu nima qilma deyish hojati yo'q go'yo ekan. فمدعي السياسه مدعي الخلل في الشريعه وهذا يزاحم الكفر aytayaptiki siyosatni da'vo qiluvchi shariatda xalal bor deb da'vo qiluvchi bo'ladi bu esa kufrga tengdosh bo'ladi deyapti siyosatda deb endi qaysi siyosatda aytayapti ya'ni shariatga zid qilib siyosat qilib chiqaradigan odamni aytayapti-da bu shariatga zid odam kufr odam bo'ladi deb va qad ruina an azdi ad-dawla annahu anna kana yamilu ila jariyatin bir davlatni o'zlarining zamonasidagi boshliqlardan birini aytayapti bu kishi o'sha bir zamondagi boshliqlardan birini aytayapti bir qizga shu ko'ngli moyil bo'lib qolgan ekan da haligi bitta qizni yaxshi ko'rib qolgan keyin qalbi shu bilan mashg'ul bo'lavergan endi qalbi mashg'ul bo'layapti ko'nglini tortaveradi olib qochaveradi xayolini endi qarang buni qilgan ishini qarang-da endi shaytonning aylangini qochib qo'yamanda ko'z chiqaradi ha uylanib qo'y shunga agar xohlasang-da yoki joriya cho'ri bo'lsa-ga cho'ri qil yoki agar xur ayol bo'lsa uylan yo buni qilgan ishini qarang o'sha qizni cho'ktirib o'ldiringlar deb buyruq qilgan ekan men chalg'ityapti bu deganda shuni cho'ktirib o'ldiringlar degan nimaga desa qalbimni podshohlikni tadbir qilishdan chalg'ityapti bu degan shuni shariy hal qilsa bo'lmaydimi yo'q o'sha zo'ravonligini ko'rsatish kerak-da bu hozirgi podshohlar ham shunaqa-da هذا هو الجنون المطبق aytayaptiki bu ana shu aqli birk majnunlik bu deyapti chunki bir musulmonni o'ldirish jinoyatsiz bir musulmonni o'ldirish bu halol emas aybsiz bir jonni o'ldirish va bu endi o'zicha buni joiz deb o'ylaganligi kufr bo'ladi hozir go'yoki bu menga joiz deb o'ylayapti-da hech kimga nojoiz bo'lsa ham menga joiz nega chunki men shunaqa ishim bor men deydi bunaqa e'tiqod qilsa bu nojoiz kufr bo'ladi bu deyapti lekin bu o'zicha maslahat bor deb o'yladi shunda foyda bor deb o'yladi hozirgi kundagi ishlar ham hammasi shu men musulmonman deydi musulmon boshliqman deydi lekin musulmonlarni ushlab berib yuboryapti ulamolarni qamayapti otib ketyapti o'ldirib kelyapti qay o'tiribdi nimaga desa nimaga qay o'tiribsan desa siyosat bu deydi iloji yo'q shuni qilmasak bo'lmaydi deydi ana shu kufrga rozi bo'lish deyiladi o'zicha shuni maslahat deb o'ylaydi fala maslahata fima yukhalifu shar'a shariatga teskari o'rinda hech qanaqa foyda yo'q hech qanaqa maslahat yo'q nimaga shariatga teskari keldi unda maslahat yo'q hali bu shariatga teskari kelgan ekan imom shofiy aytganlarki man istahsana faqat sharoa degan bu degani faqat kafaro degani imom shofiy aytganlarki kim bir shariatda yo'q narsani hali teskari ham emas shariatga o'zi yo'q shariatda narsa shuni bir o'ylab chiqib yaxshi ish mana shu desa shariat tuzibdi bu odam degan
shariat tuzgan odam nima bo'ladi keyin? Kofir bo'lgan bo'ladi. Demak, hali Imom Shofiy shunaqa hali o'zi yo'q narsani tutib chiqishda aytayapti. Ya'ni yaxshi bo'ladi deb qilaveradi-yu ba'zilar. Shu narsani aytayapti. Kim bir narsani o'z o'zimchalik yaxshi bo'ladi deb qilib chiqsa, shariat tutibdi bu odam degan. Chunki nimaga? Yaxshi bo'lsa Rasululloh qilmadi shuni. Odamlar bor hozir, uni kiyim, uni kiyim, uni qilma, buni qilma, yaxshi bo'ladi. Ha nimaga shuni yaxshi bo'lsa qilmadi shariat? Nimaga shuni yaxshi bo'lsa aytmadi shariat? Nimaga shuni yaxshi bo'lsa buyurmadi shariat? Ana bu shariat tuzish bo'lib qoladi. O'z o'zimchalik qilinmaydi ya'ni. Qaraki vala muaqqibali hukmi degan ma'nosi shu. Alloh hukm qo'ysa, aqib degani tovon deganida asl arab tilida. Masalan, oy orqa degani edi. Alloh hukm qo'ysa, uni hukmini orqasidan hukm chiqaruvchi yo'q degani. Mana bir qop ketibdi deguchi odam. Mana qo'sh qo'ysa yaxshi bo'ladi deguchi odam bo'lishi mumkin emas ya'ni. Va sadis 6-chisi bu shayton nayranglaridan. Annahu yuhassinu lahumul inbisato fil amwal. Podshohlarga mol dunyoda yozilib yashashni ularga chiroyli qilib ko'rsatadi. Yaxshi yashashda hali isrof yashaydi, isrof bilan yeydi, isrof bilan ichadi. O'zlaricha o'ylashadiki, bu o'zimizning hukmimiz deydi. O'zimizniki deydi-da. Bu go'yoki shu davlat va uning hamma boyligi meniki deb o'ylaydi-da. Aslida yer innal ardo lillah. Yer Allohniki aslida. Bu seniki ham emas, boshqa podshohniki ham emas, sendan oldin o'tganiniki ham, sendan keyin kelganini ham emas. Ana bu musulmonlardagi hammaniki bu yer ya'ni bitta odam undan foydalanmaydi. Yeb ichishda hali isrofga o'tib ketadi, deyapdi. O'zimizning hukmimizdaku deydi. Bu shaytonning nayrangi bu ham, deyapdi. Bu ma'noni sizga yoritib beradigan narsa shuki, shariatda mana isrofgarchi odamga hajr qilish vojib. O'zini molida ham hattoki qarang mana. Shunda sizga tushunasiz, deyapdi. Masalan, meni qarang, o'zimning molim bor. O'zim topganman, pejona terim bilan, deydi-yu. Shu molimni lekin men gohida agar bir ezim olib qolsa-da pulni bir savuryapman. Yo'q joyiga savuryapman. Agar islomiy hukumat bo'lsa, mendan bir odam shunaqa xabar yetkizsa, mana u bozor tutsam bilmay qopti. Masalan, to'ylarga borib pul sochib yuribdi, pullarni yoqyapti. Shunaqa qilib alik nayrang qilib yuribdi o'zini ko'rsatib. Ana shu odamni hajr qiladi. Davlat keladi, hajr qiladi. Qanaqa qilib hajr qiladi? Siyo o'zini olib qamab qo'yadi yoki mol dunyosini olib borib uni qo'yib qo'yadi, muzlatib qo'yadi deydi-yu hali. Foydalanmaysan. Ha, ochimdan olaman desa biz berib turamiz, ozgina ozgina senga deydi. Qachon ising kiradi, shunda moldan qaytarib beramiz deydi. Shariatda bor bu narsa. Hajr deyiladi. Buni masalan kishi o'zini farzandiga ham qiladi, o'zini xotiniga ham qilishi mumkin. Hajr degan narsa shariatda bor. Ya'ni ispas odam bo'lsa, molda ishlatishlikda shunaqa qiladi. Endi aytayaptiki, qarayman, o'zingiz pejona teriz bilan topgan narsada isrofga yo'l qo'ysangiz, shariat shuni oldini olyaptimi? Endi u podshoh kim bo'libdi? Bu davlat pulini kelib isrof qilib yeydi, isrof qilib ichadi, shariat unga qo'yib turish kerakmi? Nasi uchun shayton narangidaligi aniq bo'ladi, deb. Qanday qilib boshqani molini saqlab turib, ijarada turgan odam endi yeb ichadi, deyapti. Podshoh shuda. Podshoh nima? Boshqani molini ijarada saqlab turgan odam dedi u yoki u. Omonat uning qo'liga topshirilgan. Va innamallahu minal mal biqadri amali. Unga aslida mol amal miqdoricha bo'ladi. U yozilib ketishiga hech qanday sabab yo'q. Mana shuning uchun Abu Bakr radhiyallohu anhu xalifa bo'lganlarida sahobalarga aytgan. Men o'zim tijoratim bor edi, mana degan. Men sizlardan boshliq bo'laydi deb so'raganim yo'q edim. Boshliq bo'lmasam ham o'zim tijoratim bor edi. Endi men modomiki boshliq bo'lgan bo'lsam degan. Tijoratga vaqtim qolmaydi. Shu tijoratimdan keladigan oylikni berib turinglar xolos, bo'ldi menga degan. Xalifaning oyligi shunaqa bo'lgan. O'zim shunda ham tijoratim bor edi. O'sha tijoratimdan keladigan oylikni berib turasiz. Chunki endi ham tijorat qilib ham boshliq qila olmayman degan. Ana shu xalifaning ishiga yarasha oyligi bo'ladi, deyapdi. Yoki sultonni. Xolib ibn Aqil وقد روي عن حماد الرواية أنه أنشد الوليد بن يزيد أبياتا ابن عقيل أيت هذا حماد ديگن كشيدن رواية خلنجان اكن اكشو وليد بن يزيد ديگن آدمي مختب بيت أيت كان شير أيت كان داري باشلغ دي مختب اندي بو حاضر مثلا معروف حاضر كشي يم قشقشلا چخوا القشق أيت يبت پاتشاق دي مختب شنو نرسلر كين اوشونو مختبان اوچون 50 ming berib ikkita joriya qo'shib bergan ekan. 50 ming dirham mi dinormi bitta uni maqtaganiga ikkita joriyasi bilan qo'shib berib yuboryapti. Endi hozir bu bundan battar hozir kunlar. Bu hech narsa emas bu narsa. Hozir podshohlar qilayotgan ishlar oldida. Uni bir o'zi bir joyga borib kelishini o'zi hozir bir xalq bir yillab yashaydigan xarajat ketadi. Shaxsiy bir samolyotda uchadi, shaxsiy bir samolyotda kutib olinadi. Kelgan ketgani oyog'ining tagiga necha ming dollarlik gilam to'shalgan. Bu narsalar o'zi bir xalqni boqadigan narsalar. Endi shunaqa qilganda isrofini aytmoqchi-da buni. Qala va hada mimma yurva ala vajhil madhi lahum. Endi bu ularni maqtab yuriladi endi shunaqa qilib.
bitta odam shir aytsa 50 ming dollar berib yuborib tunga mana. Ikkita ayol bilan deydi. Maqtab yurishadi odamlar. Bu nihoyatda tana aslida deyapti ularda ichida. Chunki bu isrob musulmonlar Baytul Moliga. Waqad yuzaynu li ba'dihim man'al mustahiqqin wa huwa naziru tabzir. Gohda esa ba'zilariga haqdor bo'lgan odamlarga man qilishni shayton zinatlab ko'rsatadi. Bu ham isrobga o'xshagan narsa deyapti. Ya'ni o'zi haqli odam bor. Haliginga bersang, hali undan ham muhimrog'i bor, bunga berishingdan ko'ra manoga bergin deb podshohlarga ziyonatlab haqdor deb man qilib qo'yadi deyapti. Mana shu ham isrob deyiladi. Haqdor odamga bermaydi, kerakli odamga bermaydi. As-sabi' 7-chisi. Annahu yuhassinu lahumul inbisata fil ma'asi. Shayton ularga ma'siyatda hattoki yozilib borishni chiroyli qilib ko'rsatadi. Ma'siyatda ham haliga qo'yib yuborilgan haliga ipsiz arqonsiz bir hayvondek xohlagan ishini qilib yuboradi-da ma'siyatda. Ularda shunday bir nayrang qiladiki, sizlar o'zi bu yo'lni saqlab yurganlaring deydi mana. Haliga odamlarni xalqni ishini qilib yurganlaring, shaharda tinchligini saqlab turganlaring sizlardan o'zi jazoni man qiladi. Yetadi sizlarga shu ham deydi-da. Shuncha odamni parvarishlab yuribsan, shuncha odamni qarab yuribsan deydi. Yoki ba'zilarini aldaydi mana masjidlar ochib qo'yibsan deydi. Yoki shunaqangi katta-katta madrasalar ochib qo'yibsan, imkon berib qo'yibsan degan gaplar ularni ana shunaqa aldab qo'yadi deydi. Uning javobida aytiladiki, sizlar o'zi boshliq bo'lgan bo'lsanglar, shaharlarda saqlash uchun boshliq bo'lgansizlar. Ishing shu seni bu. Fazilat emas senga u. Ishing shu. Mana dehqon odam kelib, men dehqonman, dehqonman demaydi-yu. Maqtanmaydi. Nega? Chunki ishi shu uni. Maqtanadigan narsa emas. Vazifang seni. Ana bu ham xuddi shunday deyapti. Seni bu vazifang, hech qanaqa senga fazilat emas bu ya'ni. Sen shaharlarda saqlash uchun, yo'llarda tinch qilish uchun sen shuning uchun qilingansan. Bu o'zingning zimmangdagi vojib deyapti. Bunaqa ma'siyatga sho'ng'ib ketishliging qaytarilgan. Senda bu gunohni ko'tarmaydi u. Masjid qurganing ham, boshqa qilganing ham. Hayni ustiga o'zi amal innama yataqabbalullohu minal muttaqin. Amalni o'zi Alloh taolo taqvodorlardan qabul qiladi. Bunaqangi posiq fojirdan qabul qilmaydi yana. Vasamin 8-chisi annahu yulabisu ala aksarihim. Yana ko'pchilikka shayton nayrang qiladi. Sen o'z zimmangdagi vojibni qoyim qilib bo'lgansan deydi. Qara mana odamlarning holatini zohiriga qaragin, hammaning holati to'g'ri, tinch deydi masalan. Bizni xalq mana shunga aldanganda odamlar. Vatanimiz tinch, yana nima kerak deydi. Ha, ochimizdan o'lmadik-ku deydi. Sen holating, odamlar holati to'g'ri qaragin deydi. Agar bu yaxshilab qaraganda edi, katta nuqsonlarni ko'rardi deyapti. Katta nuqsonlarni topardi. Ya'ni inson ya'ni shu dinidagi nuqson emas aslida ya'ni. Agar shu din yo'q bo'lsa-da biz bilardik qanaqa qilib yashashdi biz ham. Agar shu din bo'lmaganda. Nima uchun ya'ni odamlar shu hozirgi kunda qiynalib yashayapti? Shu dinga amal qilay deb qiynalib yashayapti-da. Shu din bo'lmaganda biz ham bilardik qanaqa qilib yashash kerakligini. Bu ojizlikdan emas, nuqsondan emas. Shu Rasululloh hadisda aytganlardek, "Ad-dunya sijnul mu'min" deganlari shu. Dunyo mu'minning qamog'i. Ya'ni qamog'i deganda qanaqa qamog'i? Siz xohlagan narsangizni qila olmaysiz. Mu'minning qamog'i degani shu. Qamoqda o'tirgan odamni qarang, tualetga borsa ham so'rab boradi. Tashqariga bir chiqib kelay, bir nafas olay, nafasim qisib ketdi desa ham, "Yo'q, xohlagan paytimiz nafas olasan" deydi. Endi nima qiloqini qimirlatmay, aytganini qiladi shuni. Xuli kishanda xohlagan joyini bir qajlolmaydi ham. Ana shu shariatni tushunmoqchi bo'lsangiz, qamoqdagi odamni tushuning, "Ad-dunya sijnul mu'min" degani ana shu, mu'minning qamog'i. Shariatga bo'ysunsangiz, ana shunday yashaysiz dunyoda. Iloji yo'q. "Ay, kofirdek o'tlayman" desangiz, siz meni ozodman deysiz, qiyomatda qamalasiz. Abadiyga faqat. Ya'ni jahannamga abadiy qamoqqa tushadi. Keyin aytayaptiki, Waqad ruvina anil Qosim ibn Talha ibn Muhammad ash-Shahid qol Ali ibn Isa al-Vazir degan odamni ko'rdim deyapti. Battih hovlisiga bir kishini vakil qilib qo'ygan ekan. Ya'ni haligi meva omboriga demoqchida. Meva omboriga bir kishini bitta boshliq vakil qilib qo'yibdi. Unga oylik berib, bir rizq degani bir oylik berib qo'yibdi unga. Bu odam nima qilar ekan? Uzum sotuvchilarda aylanib yurar ekan. O'zicha qarasangiz, mana bu hozir podshoh isloq qilyapti-da mana. Uzum sotuvchilarda aylanib yuribdi. Agar odamlardan biri bir savat uzum sotib olsa, xamirga arziydigan uzum, vino qilinadigan uzum sotib olsa, unga hech narsa demas ekan. Endi ha bir savat uzumdan hech vaqo qila olmaydi deb haligini qo'yib qo'yadi-da.
unga indamaskanda, agar 2 savat sotib olsa yoki undan ko'p sotib olsa, uni uzumga tusib borar ekan, o'shani xamir qila olmasin deb. Endi tusib borsa haligi vino bo'lmaydi keyin. Endi shu bilan nima demoqchi? O'zini isloq qilyapmiz, o'ylaydi. Hozir ham shu-yu, masalan, aroqxonalarni yopdik, tez haligi tezirlardan ko'rsatadi, fohishxonalarni mensalar bosdi deydi. Ushladik deydi. Ana shuna qilib o'zini odamlarga isloq qilib qo'yib ko'rsatadigan qilib ko'rsatadi, deyapdi. Qala va'dalaktu salatina yamna'una al-munajjimina min al-qu'd fi at-turuq hatta la yashu al-amal bin-nujum. Masalan, ba'zi sultonlarda ko'rganmizki, deyapdi, munajjim odamlarni yo'lda o'tirib olib munajjimlik qilishdan man qilar ekan, toki odamlarda munajjimlik tarqalmasin deb. Go'yoki mana buni ham ba'zilar yaxshi ish bo'lyapti deb o'ylaydi-da, odamlarni oldini olyapti shunaqa nayrangchilikni boshqani deydi. Va adroknal junda laysa fihim ahadun ma'ahu g'ulamun amrat lahu turratun wala sha'run illa ila an bada'a bi hukmi al-ajami. Biz shunaqangi askarlarga yetkanmizki, ularda ichida birorta laysa fihim ahadun ma'ahu g'ulamun amrat. Ularda ichida qaysiki birida soqoli chiqmagan bola bo'lsa va sochi chiqmagan bola bo'lsa, endi hammasiga shunaqangi ishlarni qilishgan demoqchida, ya'ni bachavozlik nazarda tutyapti. Shunga olib borishgan toki keyin ajamlar hukm bilan hukm qilish shundan boshlangan, deyapti. Ya'ni bu tomonga masalan e'tibor qilganda demoqchi, odamlarda hali bir ikki qop uzum sotib olganda uni man qilib boshqa qilib, lekin mana u tomondan o'zining askarlari hammasi rasvo bo'lgan, deyapti. Bir misol tarzida aytyapti bu gaplarni. Va tasi 9-chisi annahu yuhassinu lahum istijlabal amwal va istikhrajuha bidorbil anif va akhzi kulli ma yamlikuhu al-kha'in va istihlafihi va innama at-tariqu iqomatu bayna al-kha'in. 9-chisi deyapti. Ba'zi podshohlar borki, mollarni jamlashdi, odamlardan urib savalab bo'lsa ham chiqarib olishdi, yaxshi sanaydi, deyapti. Soliq olishlari, soliqchilar. Odamlardan kelib urib, so'kib hammadan molni olib ketadi. Va nimaga bu xoin molik bo'lsa, o'shani qasam ichtirib bo'lsa ham hammasini olib ketadi. Aslida shar'iy yo'l shuki, birodan bir xoindan bir narsani olish uchun unga dalil qoyim qilish kerak. Shariatda birovni urib, so'kib, majburlab unga iqror qildirib, keyin mana iqror bo'ldi deb olib kelib uni boshini chopib yoki molini talon-toroj qilinmaydi. Umina bizohir degani shu, biz zohirga buyurilganmiz. Ya'ni odamni hech qachon urib, savalab, gapirtirib hukm qilinmaydi shariatda. Hech qachon. Shuni bilib olish kerak. Hech qanaqa shariy hukm bo'lmaydi bu. Ha, urib savalangandan gapiraveradi odam. Xohlagan gapini gapiradi. Mana Umar ibn Abdulazizdan kelgan, qarang, deyapti. Bir bola, bir g'ulom xizmatkor bola yigit bir Umar ibn Abdulazizga maktub yozgan ekan. Mana bu yerda bir odamlar bor, Allohning molida xiyonat qilyaptilar. Yiyapti-da, baytul moldan yiyapti. Shuni hozir xalifaga ogohlantirib qo'yapti. Va ularning qo'lidagi narsalarni xalos qilishga men qudratim yetmayapti dedi. Ya'ni men ularni qaytara olmayapman deganda xalifaga maktub yozyapti. Illa men ularga azob bersam olib olaman. Demak, bu hozir g'ulomdan maqsad bu Umar ibn Abdulazizni bir xizmatkorida bu hozir. Podshohning bir xizmatkori, valisi ya'ni. Ha, ana shu to'g'ri bo'ladi-da. G'ulom emas, shu amilan bo'lish kerak. Bir podshoh bo'ladi, bir amir bo'ladi, ya'ni. Bir amir Umar ibn Abdulazizga shunaqa maktub yozyapti. Ya'ni bizda shunaqangi odamlar haromdan yiyapti baytul moldan. Men ularni shu urib, savalab haqqni ola olaman, lekin dalilim yo'q qo'limda demoqchida. Ko'p bo'ladi-ku shunaqa holat. Bilasiz, aniq yiyapti. Aniq bilasiz, shunaqa qilyapti. Shularni hozir urib savalasam bo'yniga oladi, deyapti. Shunda nima qilsam bo'ladi, deyapti. Umar ibn Abdulaziz maktub yozdi. Shunda Umar ibn Abdulaziz unga yozgan gapini qarang. Ular xoinligi bilan Allohga yo'liqishligi menga suyuklidir, ularning qoni bilan men Allohga yo'liqishligimdan degan. Qiyomat bor-ku deganda, ya'ni. Dalil yo'qmi bizga, nima kerak uni qonini to'kib qiyomatda nega dalilsiz o'ldirding degan gap bilan Alloh taolaga men qanday javob beraman deganda. Ularni qoni bilan Alloh taolaga yo'liqqandan ko'ra yo'qolsin, o'zi xiyonati bilan Allohga yo'liqsin degan. Ya'ni islom yoki islom mamlakati bittikda xoinni deb unaqa xor bo'lib ketmaydi inshaalloh. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida ham mana qancha xoin bordi munofiqlar mana. Ta'sir qildimi shular? Yo'q. Yo'l davom etdi. Qiyomatgacha ham davom etadi shuning uchun. Bu unaqalarda deb ovora bo'lib o'tirilmaydi. Ana shu ham katta yo'qolgan narsa hozir odamlarda masalan. Qancha-qancha odamlarni xoinni deb o'ldirib yuboriladi. Qancha-qancha odamlarni xoinni deb mol olinadi yoki mol yeding deb talon-toroj qilinadi. Shariatda aslida dalil bo'lmasa hech narsa qilinmaydi. Guvoh yo'qmi? O'zi iqror emasmi? Uni urib savolam iqror qila olmaysiz. Hech unaqa narsa shariatda nojoiz bo'ladi. Wal ashir 10-chisi annahu yuhassinu lahumut tasadduqa ba'da al-ghasb.
bu podshohlarga bir narsalarni odamlardan zo'rlab tortib olgandan keyin sadaqa qilib yuborishni bir ziynatlab ko'rsatadi. Hali ozroq sadaqa qilib yuborib yuvilib ketadi deydi-da. Bizda ham shunaqa-ku, haromdan pul topib yuribdi. Nega desa, bu sadaqa qilib turibman deydi. Aslida oyatda nima dedik? Innama yataqabbalullohu minal muttaqin. Aynan sadaqada kelgan shu gap. Bu sadaqani Alloh taqvodorlardan qabul qiladi degan. Haromdan sadaqa qabul qilinmaydi hech qachon ya'ni. Innalloh toyib la yaqbalu illa toyiban deganlar. Alloh pokiza zot. Pokizadan boshqa narsani qabul qilmaydi hech qachon. Ularga o'ylatadiki, shu go'yoki shuni yuvib ketadi deydi. To'g'ri, sadaqa gunohni yuvadi, lekin harom molni yuvmaydi. O'zingiz nafsoniyatingizga tegishli gunohni yuvadi. Ham o'zingiz masalan bir harom ish qilgansiz, o'shani sadaqa yuvib yuboradi, bu bor. Lekin birodan olgan molingizni hech qachon sadaqa halollab bermaydi. Va yaqul aytadiki, sadaqadan kelgan 1 dirham birodan zo'rlab tortib olingan 10 dirhamni yuvib yuboradi deydi. 9 dirham yonga qoladi deydi-da. 10 so'm olasanda 1 so'mni sadaqa qilib olasan, 9tasi yonga qoladi deydi. Hada muhal, bu bo'lishi mumkin emas narsa deyapti. Chunki birovdan tortib olingan gunohi qolaveradi. U 1 dirham sadaqa esa, agar tortib olingan moldan bo'lsa qabul ham qilinmaydi deyapti. Lam yuqbal. Agar sadaqa haloldan bo'lsa, u baribir sen tortib olganlik gunohingni daf qilmaydi. Haloldan bo'lsa ham sen tortib olganlik gunohingni daf qilmaydi. Chunki faqirga berish hech qachon boshqa bir insonning haqqini siz zimmangizdan man qilib qo'ymaydi. Ya'ni unda soq qilib qo'ymaydi-da siz zimmangizdan. Wal hadi ashar umrinchisi. Annahu yuhassinu lahum ma'al israri al ma'asi ziyadatu solihin va su'alihim ad-du'a. Ba'zi podshohlarga shunaqangi nayrang qiladiki shayton deyapti. Ular ma'siyatda shunaqangi ko'r-ko'rona yuraverishligini ularga ziynatlik qilib, keyin bir solih odamlarni ziyoratiga borish, ulardan duo so'rashni unga o'rgatadi. Haligi duo olasan pirdan deydi-da, bor, yuvib ketadi seni deydi. Shu bilan keyin haligi bilgan ishni qilib yuraveradi. Ana shu pirda ham keyin boshini chopish kerak bo'ladi. O'shanga duo beray degan. Ana chunki o'sha tog'utga ziyonatlab ko'rsatyapti-da bu yurgan yo'lini. Ularga go'yoki ko'rsatadiki, shu gunohni yengillatyapti. Ana shu gunohni yengillatib beradi taqqatdan o'sha narsani. O'sha tog'utni tug'yonni davom etishligiga yordam beryapti o'sha odam. Uni gunohini yengillatib beryapti. Mana bu yaxshiligi uni u yomonlikni daf qilmaydi deyapti. Shuning uchun ham salaf sahobalar siyratda kelganda bir odam 2 marta boshda duoga kirib chiqib qolsa, o'shandan o'zimizni tortardik degan. Ya'ni nega desa, chunki shu boshda duoga kirgandan keyin aslida 2-3 marta takror kirib chiqaversa yaxshi odam bo'lib chiqmaydi keyin. Shuning uchun ham mana Imom Malikni zamonida qarang, xalifa, Imom Malik zamonidagi xalifa haqiqiy xalifa bo'lgan, musulmon xalifa. O'sha zamonda Ibn Abi Zib degan odam bo'lgan. Ibn Abi Zib kana qawwalan lil haqq deyiladi. Haqqni aytadigan odam bo'lgan, hech kimni malomatdan qo'rqmagan. U kishi xalifa chaqirgan bir kun, bezor bo'lgan. Shunaqa orqadan shu odamlarni xalifaning kirdikorlarini ochavergandan keyin bezor bo'lganda chaqirgan. Men kimman degan. Anta zolimun jabbar degan. Sen zolim zo'ravonsan degan. Imom Malik xalifani oldida o'tirgan bo'lgan shunda. Imom Malik bu hozir. Xalifa bu yana, musulmon xalifa. Hozir mana u podshohga gapirsangiz sizni xavorijga chiqarib yuborishyapti-ku. Bir podshohiga Allohning hukmini yig'ishtirib qo'yib, demokratiya bilan hukm qilgan odamga gapirsangiz sizni xavorijga chiqarishyapti. Xalifaga haqni aytgan odam, Imom Malik yonida turibdi xalifani. Imom Malik aytgan shunda sekin etagimni tortdim degan. Xalifa boshini uzatdi o'ylagan. Qonim sachramasin deb sekin etagimni yig'ishtirdim degan. Shunda unga qaraganda seni o'ldirsam ham foyda topmayman, bor yo'qol degan chiqarib yuborgan. Alloh taolo himoya qilib qo'yganda. Alloh taolo o'zi himoya qilib qo'ygan, bor yo'qol deb chiqarib yuborgan. O'sha kishi ko'p masalalarda ashliqanga haqni aytib, u sultonning oldida yurganligi uchun hattoki Imom Malikka ham ko'p qattiq gapirgan. Endi bu imomlar o'rtasida o'tgan gap, buni gapirmaymiz. Aytmoqchi bo'lganim, shu darajada salaf solihlar, ya'ni xato qilsa hech kimga qarab o'tirmagan. Hop, va fil hadisi anil Husayn ibn Ziyad ibn Abi Zib. Burni bolasi o'zining ismi ham o'ziga moyilda bu. قال سمعت مانيعا يقول مر تاجر بعشار bir tijoratchi bir soliqchini oldan o'tib qoldi. Ushar degani mana tijoratchilardan soliq oladiganlar bor-ku. Ha, soliq oluvchilar. O'shularni oldan o'tib qoldi. Soliqchilar asli qattiq yomonlangan hadisda. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularni la'natlaganlar. Bu soliq nihoyatda yomon, chunki shariatda soliq yo'q. Zakot bor. Yoki baytul molga insonlar o'zicha ixtiyori berishi bor. Hech qachon odamlardan qilgan tijoratiga zakotdan boshqa unaqa soliq solib odamlardan mol olish mumkin emas.
Shunaqangi bir soliqchini oldin bir tijoratni o'tib qolsa, hali soliqchi ushlab uni qamab qo'yibdi. Hozir ham bormi? Nalok deydi. Yo'lda ushlab qamab qo'yadi, tortib oladi narsalarini. Uni qamab qo'yibdi. Kiymasi bilan, kiymasi bo'lgan ekanda. Keyin bu haligi tijoratchi shikoyat qilib Malik ibn Dinor oldiga kelgan. Malik ibn Dinor tobiinlar davrida yashagan sarf solihlardan buyuk bir imom bo'lgan bu kishi. Malik ibn Dinor. Shu kishini oldiga kelgan, shu kishiga shu gapni zikr qilib bergan. Ya'ni meni molimni olib qo'ydi mana solihchi degan. Shunda Malik ibn Dinor turib borib, haligi bilan solihchini oldiga borgan. Malik ibn Dinor aslida oddiy bir odam bo'lgan, lekin ahli ilm odam bo'lganligi uchun jamiyatda ichida o'rni bo'lgan odam bo'lganda. Shuning uchun hozir bechara odam tijoratchi kelib Malik ibn Dinordan yordam so'rayapti. Hay, soliqchini oldiga borib, soliqchilar Malik ibn Dinorni ko'rgandan keyin aytgan ekanki, "Ey Abu Yahyo, Malik ibn Dinorga aytyapti. A, bizga odam jo'natsangiz bo'lmasmidi hojatingizga? O'zimiz borardik" deganda. Hurmat qilyapti-da haligilar ham, soliqchilar ham. Malik ibn Dinor aytdiki, "Meni hojatim, mana bu bechora odamning kiymasini qo'yib yuborasan" dedi. Ular aytishdiki, "Bo'ldi, shunday qilamiz" deyishdi. Qala va kana indahum kuzun yaj'aluna ma ya'khuduna min an-nas min ad-darahim fi bir kuza turganda oldilarda deyapti. Olingan soliqlarni kuzaga tashlab qo'yaverishardi deyapti. Kuzaga soliqchilar aytishdiki, "Bizga duo qiling ey Abu Yahyo" dedi. Mana kuzani oldida saqlab turibdi. Kuza to'la dirham dinor. Hali soliqdan solih molikim dinordan duo so'rayapti-da mana hozir ham borish naqalar. Qoraki bir duo qilib qo'ying deb chiqadi. Domla bir duo qilib qo'ying bizga ham chiqadi. Endi shunda aslida o'sha qorakani qiladigan ish nima bo'lish kerak qarang. Aytganki, "Ko'zaga ayt senga duo qilsin" degan. Endi nimaga senga duo qilaman deganda, "Ko'zadan so'ra duoni" degan. Odamlardan haromni yeb yuribsan, senga duo qilaman men deganda. "Ko'zaga ayt, duo seni ko'za seni duo qilsin. Qanday qilib men senga duo qilay? Mingta odam senga duoibat qilib o'tiribdi" degan. Qarang mana bu, katta bir gapda bu. Mingta odam haqiqatdan undan jabr ko'rib, zulm ko'rib duoibat qilib o'tirgan bo'lsa, avliyo kelib duo qilmaydimi endi? Nima bo'ladi? Alloh taolo men mazlum tarafman degan. Lan surannak va ba'dahin degan. Men albatta senga yordam beraman degan. Ataro yusajabu li wahidin va la yusajabu li alf. Bitta odamning duosi musajob bo'ladi-yu, mingtaning duosi musajob bo'lmaydi o'ylaysanmi degan. Xo'p, men molikimni deyaman, meniki musajob bo'ladi o'ylaysanmi, mingta mazlumniki musajob bo'lmaydimi deganda. Va sani 10-12-si. Anna minal wulati man ya'malu liman fawqahu. Ba'zi boshliqlar borki, tepadagi boshlig'iga ishlayapman men deydi, deyapti. O'shanga to'n kiyadi-da. Unga o'sha zulmni o'sha buyuryapti deydi. Odamlarga zulm qiladi, shayton unga shunday nayrang qiladiki, gunoh tepadagi amirga senga emas deydi. Yuqorida aytganimizdek. Tepadagi gunohkor sen emas deydi-da. Mana bu botil, deyapti. Chunki sen zulmga yordam beryapsan. Mana yuqorida misolni aytdik-ku biz. Qancha oyatlardan, misollardan. Har qanday ma'siyatga yordam bergan odam osiy. Mana qaragin, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aroqda, ya'ni mas qiluvchi ichimlikda 10 ta odamdan atlaganlar. Bir xil hammasi ipga tizilgandek. Bitta odam aslida ichyapti, lekin qarang, 10 ta odam la'natlayapti shuning oqibatidan. U odamlar qiziq tanishib chiqyapti. Haligi hadisda aytsak, sartaroshlik yaxshi kasb emas. Xususan mana shunaqa hozir johiliy yurtlarda sartarosh qilgan odam loji soqol oladi. Oji yo'q, odamlarga shunaqangi munkariga sabab bo'ladi. Sochini turli tuman kofirga o'xshatib pirchaski qiladi. Shuning uchun yaxshi kasb emas bu, desak, shunday odamlar musulmonman degan hijrat qilib chiqqan odamlar ma'lumot qilib chiqyapti. Siz nimaga deydi? Ayollar haqida kelgan hadisni olib, bizniga aytyapsiz deydi. Demak, hadis tushungan odamlar bular. Ya'ni aytgandimki, men ayollar haqidagi hadis deganda, aliga Rasululloh masalan qosh teradigan ayolni la'natladilarmi? Shu qosh teradigan ayolda qarang, ikkita kishini la'natlaganlar. An-namisa val mutanammisa. Olib qo'yuvchisini ham, oldiruvchisini ham. Haligi satrosh demda, ya'ni satrosh dem, ikkalasini ham la'natlayaptimi? Demak, soqol olish ham harommi? Harom. Demak, oluvchisi ham harom qilgan, oldiruvchisi ham harom qilgan bo'ladi. Shu hadisni shunaqa desak, faqihni kelib raddiya bildiryapti, faqih mana. Faqih kelib raddiya bildiryapti-da, u ayollarga kelgan deydi. Johillikni qarang-da, ayollarga kelgan bo'lsa, xo'p, o'sha ishtirok etgani uchun la'natlandimi? Erkakda ham endi haromga ishtirok etsa la'natlanmaydimi? Bizda aslida umumiy oyat bor-ku. Alloh taolo oyatda aytib qo'ygan-ku. Wala ta'amanu ala al-ithmi wal udwan degan. Ismda, udwanda birovga yordamchi bo'lib qolmanglar degan. Odamlar tushunmaydi, mana xamirda 10 toy fannatlaganlar. Haligini u ikkaninimi, ekib uni sug'orib, siqib berganini, olib kelganini, quyib bergani, ichgani, ichirgan hammasi kim ishtirok etgan bo'lsa, 10 ta odamni la'natlaganlar. Menga nima o'zi ichyapti-ku degan gap yo'q. Ana shunda kim chiqadi, mana kufr yurtidagi oshxonalarda ofitsiantlik qilish ham haromligi.
toshib borasiz chunki iloj yo'q. Hech bo'lmaganda harom ovqat ko'tarib borasiz. Hop, va yana riboni qarang mana, suxurlikda. Yeganni ham, yedirganni ham. Ba'zilar bor hozir, men o'zi yiyapti, o'zi gunohkor deydi. Men uni qilganim yo'q deydi. O'zi yiyapti deydi. Ha, yeganni ham, yedirganni ham. Sen yediryapsan, u yiyapti. Ikkalasi ham sherik shunda, shunchidan. Va uni yozuvchisini ham, guvohini ham deganlar qarang mana. Guvohdan nima ayb deysiz mumkin-da, chunki bu guvoh bo'libdi haromga. Qara o'tiribdi u yerda, ya'ni. Va min hadal fan mana shunaqangi uslubdan biri yana deyapti. An yujbal mal liman huwa fawqahu wa qad alima annahu yabzuru fihi wa yakhun. Ba'zi odamlar borki, o'zining tepadagi boshlig'iga odamlardan soliq solib molni tudalab boryapti, biladi aslida u isrof qilib yeb ichadi, xiyonat qiladi, shu molda xoinlik qiladi, biladi, lekin shunga qaramasdan u tepaga olib borib tashib beryapti molni. Ana bundan hozirgi mavzuga kirib ketsak, mana masjidga sandiq qo'yib qo'ygan bizda o'lkalarda. Odamlardan sog'ib-sog'ib masjidga kelayotgan bari dehqon bechora kambag'al odamlar. Sadaqa qilinglar deb minbarga chiqib ma'ruzani qiladi, sandiqqa pul tushadi, olib borib dini idoraga topshiradi, dini idoraga davlatga topshiradi. Shuncha odamdan yegan yetmagandek masjiddan ham yeyish kerak endi. Zakotni ham shunga tashladi deydi. Boshqaga bersangiz kerak bo'lsa qamaydi ham. Zakotni ham masjiddagi sandiqqa tashladi deydi. Masjiddagi sandiq ham yana yuqorida aytganimizdek dini idoraga, dini idora uni davlatga topshiradi. Ana shuni odamlar aytayaptiki, sen bir odamni bilasan, tepangda turgan odam xiyonat qiladi, shuni isrof qiladi, shuni olib borib bersang, sen shuni xiyonat qilding degan. Sen shu yerda xoinlik qilding. Mana bu zulmga yordam bergan odam ham xoin deyiladi. أخبرنا يحيى بن علي المدير قال أخبرنا أبو بكر محمد بن علي الخياط قال أخبرنا الحسن بن الحسين بن حمكان قال أخبرنا عبدان بن يزيد قال أخبرنا محمد بن نصر القطان قال حدثنا هارون بن عبد الله الحمال قال حدثنا سيار قال حدثنا جعفر بن سليمان قال سمعت مالك بن دينار يقول يقرأ مالك بن دينار كفى بالمرء خيانة أن يكون أمينا للخونة Malikim dinar aytgan ekan. Bir kishini xoinligiga kifoyaki, xoinlarga ishonchli odam bo'lishligi degan. Ha, yuqoridagi gapimizda mana hozir podshohda yaxshi odam, atrofdagilar yomon deyapsiz-ku. Atrofdagilar shunga ishonib podshoh qilib o'tiribdimi? Xoinlarga ishonchli bo'lgan odam xoinligiga yetarli dalil shu degan. Yetarlicha shu kifoya dalil degan. Vallohu a'lam.